Go'zal edi o'sha baxtli kunlar. Sen yonimda eding, go'zal edi tuyg'ular. Nozik qo'llaringni erkalasam, uyalib o'zingni olib qochar eding. Yuzingda shirin kulgular. Bugun esa endi bizni ayirmoqda arzimagan sabablar, arzimagan mavzular. Qani o'sha tuyg'ular? Ming afsus, yakun topdimi ular? Munosabatimizda bugun endi sovuqlik, bir birimizga nisbatan yo'q iliqlik. Amallab bir nima qilib sevgimiz muzlatding. Axir sen juda ham shu kun kelishini kutganding. Mana bugun sevgimiz endi bo'ldi nihoya. Men uchun faqatgina mehring edi kifoya. Kimlar uchun, nima uchun sen meni tark etding? Nega unda o'zingga?